Dadachi, Seni boshingga uraman. Kel kola beraman. Omina keyin menga bitta suv quyib ber. Bitta suv. Omina. Omina degan qiz. Yoqboy. Yoqboyni qarang. Haylolar o'ynayapti. Bu yoqsa yaxshiroq, bu yoqsa oldidan. Qo'y, Qo'y uni. Qo'y, yuraversin. Samira opa u yerda yaxshi. Kim? Kimdan? İşte böylece. Seni kelin qilarkan shunga. Mushtdek bo'lgan. Kuyov bola. Tantiq. U tantiq aytaveradi. Sen kelin kelin bo'lasanmi? Kim bo'lasan? Bola kelin bo'lasan. Ana mana uni aka qo'yani olganing yo'q, hali olganing yo'q deb talab qiladigan gapirganlar. Akaga qara. Rahmat o'g'lim, katta yigit bo'lgin, umring uzoq bo'lsin. Iloyim. To'ylarga xizmat qilavergin. Sen to'yga biz xizmat qilaylik. Endi rosa olasan meni. Ye, mana ular. Ilohim Malohat ham Doniyor akalasi qo'sha qarisin, tani jonlari sog' bo'lsin, sifati but bo'lsin. Tug'ilgan kuni muborak bo'lsin, 100 yil yashasin, qizlari katta bo'lsin, endi ota-onasi bilan umri bilan rizqi bilan o'g'illarni bersin. To'ylar qilib chaqirgan, shu yerda o'tirgan hammamiz ham tani jonimizni Alloh sog' qilsin. Otabek o'g'limni ham tani joni sog' bo'lsin, katta yigit bo'lsin, topgan baraka bersin ilohim. Yaxshi kunlar bo'lsin. Ha, ilohim. Ana shuni his qildi-da mana qizim. Men o'rabam ketamiz. Shtani yomon qilib tashlamiz. Shunda yaxshi ro'mollarni keladi, har o'sha kelsam, ikkovi ikkita oladi. Nima? Qo'y, o'ziga bergin. O'ziga ber, ko'tarib chiq. Otang oldiga otang. Bor, otangni ham oldirib chiq, bor. Ilhom! Aka. Kel. Kel. Azob berib qo'yamiz-da, ha? Ko'zingni och. Ilhom! Kel. Otur sevmeyi. Bet otur. Ertasi kuni qilaydigan bo'lsa. O'ynatib olinglar. Qaynanaga, Gulnoza, Gulnoza. Gulnoza haylulaga o'ynat. Abetga qilsangiz ham soat 4larda. Alo, aka, shapkasini Oxiriga deydi. Nima gap bo'ldimi? To'y qilib, shunaqa chiroyli qilib. Nimani? Qolgan o'zimga. Anaqa ro'mol berdimikin? Qanchalik ro'mol? Meniki qani? Yo'qda, bermadimi? Akaga Qadri aytgan ekanlar, bersin degan ekan. Men berdim, u ham bersin degan. Mani yopishdi. Shunaqa deb aytdi dedi. May. Aytdi. Hajalepaga topga bering. Bordimi u hajalepa? Topga bering, rosa qaradi. Hey, hey. Ro'moldan berdi. Ammo bitta hajalaga bitta ro'mol gapirib. Bizga kim Mo'ldaparga? Rahmat, Mo'ldaparga. Mo'ldapa aytdi-da menga. Nimaga endi olasiz? Berdimi? Bermadim, bergandan keyin gapirmasin, men bersin faloncha. Hamma kuchini yetgan qiladi. To'ydan Men shunaqa ro'mol berganman, shunaqa ro'mol bersin deb. Bolani menga yopishdi. Kim aytdi? Nima kerak o'sha bitta ro'mol endi? Bolani menga yopishtirib qo'ygan. Sizga yechib beraman. Gapiradi, bilmanda. Ichida gapiradi. Endi misol men ham kuchim yetganini beraman, siz ham kuchingiz yetgan. Nima endi men shunaqa ro'mol berdim, sen ham shunaqa ro'mol berish majburiy endi u. Ana, yulduz. Uyga jo'natyapmabdi-da. O'ynatinglar, Jo'natyapmabdi. Degani so'rayapti. o'ynatinglar. Bervordimi? Ajab qilibdi. Qarz bo'lib yurmay degan. Haylamlom, haylamlom. Haylam, haylam. Haylamlom, haylamlom. Haylam, haylam, haylamlom. Yulduzni qo'y, yulduzni. O, sirg'ang qani, sirg'ang? Qalalasi. Ana lala. Ana. Malag'ut xolangga ko'rsatma. Ana sirg'ang. Kim olib berdi? Qani? Kim olib berdi? Ana ko'rsatadi, Nima berdi lala? Mana ishlar. Kim olib berdi? Ammajonmi? Ha? Kim olib berdi? Videochi ham ikkita bo'lib ketibdi. Voy, boshqa olyapti. Bunisi yana oling, yangi bo'libdimi? Shogirdda. Shogird Shogirdda, aynan. To'ylarda ham endi ikkovi birga yurar ekan, xudo xohlasa. Ilhom akasini to'yga kelib olishadi. Biri qo'yib, biri olaveradi. Biri zagsga boradi, ikkovini ham jo'natib olmaydi. Ilhom akasini to'yida biri zagsga boradi, biri kechqurun oladi ba'zimda. Bo'ldi, xudo xohlasa. Yurtdoshimiz ham Mayli, G'iyos kattaroq G'iyosga jo'natsangiz zagsga haligi chaqirib tanlab Birinchi o'zing tush. Otaga borardi. Otabek kechqurun ba'zimda oladi. Bormay oxiri itarishib bormayman deyapti. Hoj maniki Oxiri o'shyapti. Yulduz, Alika. Nima qilyapti? Keldi-da, keldi. Bormayman deb qo'sh deyapti. Qoch, qoch. Menga qarayapti. Yomon ko'ryapti. Ber axir unga ham. Qoch, sendan qizg'anyapti. Qoch. Chatiga boradi. Ertaga olib kelaman. Tegma, qoch. Bormayman deyapti. Qiymat ko'taryapti. Ha, Yulduz kim? Yulduz. Yulduz. Bolani biladida bular. Malika qoch, Malika. Bitta olib kelib berishingga. Xo'jayinni ketyapsam, bir kun haligi Gulchehrani qizi Ahmadonni ko'tarib yuribdi ekanda. Men bunday olib ko'taray desam, meni haligiga qarab olgan deb, menga orqasini qilib olgan. Nimaga boraman deydi qizchaga. O'rganganda. Keyin dod deb baqirsa, keyin u ko'tarib ketib, qo'yniga bunday qisib oldi. Ikkita qiz bunaqa qayincha nima qilyapti, arqamchi. U uni ko'tarib olib sakrayapti. Og'zi aql ochilib yuribdi-da, yig'lab edi. Men joy ko'tarsa, meni yig'laydi. Boshi bobo. Yo'q, berma. Berma. Bola bilan meni farqimni biladi, menga kelmaydi. Bola. Menga yo'q. Yo'q. Ayam, bo'lyapti. Yo'q. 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 Agar ko'tar. Ber. Ber. Nazar Ketdi-yu. Nima kerak? Ayol uzvormanglar. O'rtada u. Ey, Dilnoza. Bor ashular bor, kiylaganlar, urushganlar. Ber. Malika. Biroz tirishib ketdi. Qoch Gulnaz, o'tir. Ber menga. Yomon ko'rasan, Gulnaz yulduzni. Gulnaz, o sitgan olib ber. Hey, hey, hey. Hey, sitgan olib ber. Yoqqa to'kib yuribsan. To'k degani hamma yo'q rasvo qildi. Ol, nima? Malika, o xamirlarni olib qo'y yaxshi. Nilufar yaxshi ekan unga. Yuvoshginada o'shaning uchun Nilufar yaxshi. Yulduz so'z bermaydi yana Gulnozga. Gulnozni ham haydaydi. Yuladi. Shunday lo'li qiz bo'ladi. Qayerga kelganda bolasi uxlab qolsa, Otabek narsa ol. birondan bir yoqqa chiqib ketib qolsa, payt olib. Men Otabek ikkita choynak olib chiqib choylarni videoga tushirib kelinglar. Qo'ymaydi nima? Malikaga bering. Ha, olib. Malika boradi. Malika boradi. Yo'q, ber, nima Malahat zebolar bor-ku shu yerda. Olib. Ber Malikaga. Bor sen ham. Otabek choy tashiganni ol. Kujujani oladi. Otabek ko'rsatish uchun. Gazayin buyurgani yo'qmi? Bor, Kramdan kram yo'q. Qaymog'ini tushirmang. Unga olsam, olasizmi? Birinchi qaqqa. Yoqqa qaramaysizlar, har yoqqa. Aka qochib ketdi. Bo'ladi, bu yoqqa mana ikkovi yigitga beringlar, keyin bolalarga beramiz, bo'ldi. Bo'ldi, bu yoq. Jindi. Kere. Kalanaqa. Omad desan. Hech emas, hech emas. Mayli. Maktab topsangiz to'k tugaydi. Zaryad. Qo'yamiz. Pistolet botish. Oshin Ey, Mushuni ko'rasanmi? Uzoqchi. Uzoq qilishim shartmi? Kichik bir ko'rar ichlarga. Ey, birochki, menga ko'p maqtanmagin. Ey, eshitdingmi? Ey, qo'ng'ir. Nipar. Kavi divi vale divi. Res. Soat 21:58 hozir 10 bo'ladi. Hani Amina bakkalcı? Amina. Hey, Abdullah. Qo'ling qani, qo'lingni ko'rsat. Mana kakayapsan, ha? Kakayapsan? Ha, yever o'zing. Shuncha bo'ldi. Ha, shuncha. Cho'chgan nom yo'q. Ha, uxlab qolibdi. Mana uxlab qolibdi ana. Tur, tur. Kitap o'tma. Ha, olaver, olaver. Yo'q, akaga qarab qo'ydi. Qoshiq yelkaga olib kelinglar. Yaxshimisiz? Uydagilar yaxshi, qizlar. Sizlar yaxshi, yaxshimisiz? Uydagilar yaxshi. Kecha Sharafga yetib bordimi? Yetib tushaman dedi. Bordi, anchadan keyin borib ko'rlarda, ishlarda bordi. Tushdimi birinchi? Alisher yaxshimi? Kelmadi, Ketdilar, borib bolani olib kelinglar dedi. Yaxshi olib kelmadingizmi? Bizni kuyovlar. Ancha olib kelmadinglar. Alisherda o'ynab ketadi, kirgizgin deb aytdilar. Kuni bilan chopib bugun baniga tushadigan kuni. Beter banya bordi, kelavermang. Uxlab qolar ana mana qizingizcha. Qizim, jonim bolam. Men qarang qizim, sizga qarang, men qarang qizim. Siz adashib qoldingiz bolajonim, ha? Gapiradi qizingiz, kelgandan beri. Oho, men sizga gapiradi. Sizga gapiradi. Jonim bolam. Hamma soqov deydi, kiraveramiz, chiqamiz, yo'qmi nami deydi, chiqib ketaveramiz. Yo'qmi? Bunday bunday bo'lyapti. Qoling. Evet. Kesasin, direkt. Sen shuni aytinglar, to'g'rimi? Gel, bu yaqin stolda. Yashasin. Ha, oling. Suv toshgan yo'qmi joyda? Kecha kechasi uxlamadi xotin. Soat 12da keldi. Bildi boshliq kelgan ekan. Toshkentda. Kecha soat 12da. Yana keldi. Navoiyda. Avtobusda, samolyotda hammasi yo'lda ekan. 5-6ta uyda tayyor kirib. O'sha kirib keladi ularmi? Yo'q. Yo, Navoiyda. Navoiyda. Navoiyda bir sovxozdan turib qo'yib bo'lyapti, ya'ni firmalar. Hozir bir sovxoz. Nima qilyapti? Firmalar turib qolibdi. Chuqur ko'lda-yu, 20 ming pul tashlab ishlaylar. O'sha yerga chiqib. Yo'q. Navoiyda kirib kanali urib tushganmi? Urib tushgan, ha. Keng assalomu alaykum. Yashasın. Sormanglar endi, assalomu alaykum. Endi bugun sizni chaqiraman. Kim biladi? Hali yig'laganimiz yo'q. Yig'laganimiz. Azam akam yig'lashadi. Siz yig'latyapsiz. Ya eksamam, yig'lamay qo'rqyapsiz. Nima qo'rqyapsiz? Beri o'tiring. Nima unaqa bo'ldi? Olaman. Ha, bu sal uzoqroq bo'lgan ma'qul, ha? Olaman dedi. Otabek qanday endi? Otangdan rahn olyapsanmi? Qani, nimasidir qo'y. Qani qo'y. Bormi? Ko'z qilib. Qani enang kelmadimi? Ha? Nima dedi? Ayting o'zi. Nima dedi? Kim bolam ko'zdi? Kim bolam ko'zdi? Doniyor kelmadimi? Ikkalim bo'ptiman. Mana telefon qiladi. Baqing. Ikkalim bo'ldimi, soat? Yo'q, to'g'ri. Qarasam o'zimnikilarni ochiq otib bitta uchun hech turmaydi biz endi. Bular ertaga kechqurun uni yotqizing Mardon. Men bugun Alisher vazir Alisherga aytdim, to'rtta katta kattasidan olib qo'ygan ekan o'zlariga deb shuni beraman dedi. Ertaga ham tog'ar. Bir 18 ta. Qarang, hozir hech esimga kelmadi. Muqaddas aka tepada yaxshi dedi, ichiga dedi, 6 ta tuxum. Kunligini kunda olib yeydi bolalar, tuxum haligi. 5-6 ta tovuq bor. Biz nima qilamiz, siz ketyapsiz deb ikkita tuxum pishirib yeylar. Sabiqa shirin nima bo'ladi. Ozgina bo'lsa. Sizning siz voy, shunday ham kelavermaysizlarmi? Ha, qudam kelmadim. Assalomu alaykum. Kelinglar. Voy aynalay. Voy opajon, yaxshimisiz? Eson-omonmisiz? Siz tanjay saqlanam. Eson o'tiribsizmi? Qizingizmi? Alhamdulillah, Xudoga shukr. Assalomu alaykum. Assalom, yaxshimisiz? Jimsizingmiz? Yaxshimisiz? Eson-omonmisiz? Tanjay saqlanam. Eson-omonmisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Eson-omonmisiz? Tuzingmisiz? Tanjay saqlanam. Kular ketishib qolsin sizni deb. Aka qiling. Oyoq qo'ying. Qo'lingizni ko'tarib qo'ying. Qo'lingizni ko'tarib qo'ying. Voy, uyalmang. Davlatga, xizmatkorga Xudo baraka bersin, tinchlik bo'lsin. Azimtalni ham boshi og'rimasin, umri uzoq, rizqi ulug' bo'lsin, zamonlar tinch bo'lsin, yoshlarga umr, qarilarga iymon bersin, har banda niyatiga yetsin. Ishga tushibsizlar. Tinchgina o'tiribsiz, qudam yaxshi, bolalar hammasi yaxshi. Salom berishardi. Bolalarim bilan qizi ham yetim. Kenginglar. Ya bo'ldi ekan. Yaxshimizlar? Yaxshimiz. Soz yaxshi, dadayiz yaxshi. Yaxshimisiz, sog' yaxshi, yaxshimisiz, sizlar yaxshi, sog' yaxshi, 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 yaxshi. Ha, yo'lda olib tashlagan. Bamdan boshqa borib temir yo'lda tayyor bordi bamda. O'shani ortib olib kelib qo'yguncha shuncha tayyor bo'lib qoldi. Tezda bo'ladimi? Hali o'zlari qurganda qachon bo'lardi? Bittadan shpalni qo'yib, to'g'rilab. Nima bor bunda? Ya bu toza suv. Bola chaqangizga bosh bo'ling, sog' salomat bo'ling. Xudo bilan bir umr birgalikda yaxshi hayot kechirib, yaxshi dasturxonlar solib, yaxshi to'ylar qilib, bizlar bilan birgalikda Asambeykka bosh ikromatlar masjiddagilar, yana boshqa kelmaganlar qatnashib boradi-chi, xursandchilik bo'lsin. Rahmat. Kiyim olib ketgandiku. Qaraqumdan qayta nima qilgan vaqtida. Yog'ingarchilik bulturdan ham ko'p bo'lib ketdi. Bu yil rosa qattiq bo'ldi, qo'ysin. Shuni gapirib nima qilsa hayron qolibmiz, kechasini uxlamay Bultur ko'p yoqqani 3 kun yog'ildi. Bu yil bir hafta yog'di. Dushanba kuni o'zdan-da boshlagan, vaqtli boshlagan. Shu yoqqanicha yog'ib turdi-da. Dam olmay yog'ib turdi. Aprel, may oyi shunaqa. Yeb o'tiringlar. Yanvar oyida buxor bo'lsa ham baribir qandaydir amal bo'lmadi-da. Keyin aytdi, haligi qilmadi-yu, biroz indamadi-yu. Keyin oshib ketdi. Ha. Qani? Zaten suv ichibdi. Suv ichib bunasi deng. Suv ichmasdan cho'milib. Aka, hamma sog' salomat bo'ling. Topganingiz uylaring bo'lsin. Mana yerlarimda sizlarni baxtli sog' salomat bo'ling. Endi He, olamiz. Endi qayerdan shu gapiraman kelganmiz. Abdumid aka boshqa hech kim gapirmagan. Oyla. Oy, sog' bo'ling. Ey yashang. Soatiga 5-8 kun berdi. Yo'g'ri bo'lamiz aka. Vaqt o'lim lozim emas. Azobi yo'q. Qancha bo'ldi? Hali buni cho'rgandim. Buni foydasi bor-da, ye. Otabek uni qayerda ko'ramiz ekan? Qayerda ko'ramiz uni? O'zingizga yo'q qilaveradi. Tezroq ko'rishroq, ko'rib kerak. Tushadimi nimaga? O'zi ham ko'rsatadi. Yasiyu, Malika hammasini olgan. Erkinlar bor, qo'shnilari bor. Qo'zisi bor, qo'zi ham ketdi. Shu qo'zi ham ketdi. Sizni ko'rmasam, o'sha qo'zining enasi tuqqan bo'lgan. O'shani kattaga o'qib ketdi. Yetim qo'zida. Yoniga qozgan yo'qmi? Yo'q. O'zicha achiz chiqayapti. Bo'yab tashladi. Bo'yab shu bilan qocha olasiz o'zingizga. Ismini olib bordi bolalari. Rasm olib qo'yib ko'rsatdi. Mana shunaqa yo'llar ham bo'ldi, o'zi borib. Chol uyda ekan. Shipir qo'ydi, to'satdan nima uchun shipir bosilyapti. 200-300 ta shipir bor. Nima topdi? Hop. Shunaqmi o'sha odam? Odamlar sotdi-da. Odamlar ham sotdi, to'g'ri. Ishonamiz endi. Kimni bir narsaga bari qilish kerak, ixlos qilish kerak. Ixlos qilish ham kerak. Baribir kimgadir foydasi bo'lgan bo'ladi. Toshni ixlossi o'shanga o'zi ham foyda qiladi. Bilmagan holda. O'ylaydi shundan topdim deydi, lekin undan emas. O'zi topadi. Sanifacha, tabriklaymiz. Sog' salomat bo'ling, bizga kiring, qandaysiz, charchamang. Sog' salomatgina yuzlarga kirib, boshingiz og'rimay yuring. Ishlaringizni qilib, yaxshilik ko'rib yashang. Xudoga shukr. O'tiring. Xudo baraka bersin, tinchlik bo'lsin, boshingiz og'rimasin, umringiz uzoq, rizqingiz ulug' bo'lsin. Tushkepsizlar, tushkepsizlar, tushkepsizlar. Bizga kiring. Otam yaxshimi? Sizlar nimalar yaxshimi? Do'stlarmi? Voy, bobosini oldiga keladi, bobosini oldlariga. Keling, xudo. Yaxshimisiz? Qulluq bo'lsin, ertaga. Aka kelmadimi? Kelmadilar, salomat Siz bunga o'tirib turing, keyin bu yoqqa suzib olaverasiz. Hozir momentda shunday o'tirib turing. Aka do'stim, chaqiring. Qani akacha? Qalaysiz bocha? Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamang. Yaxshimi? Rahmat, salom deb qo'ying. Ha, yo'q. O'zingiz yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Undan Bugun sizga hech kim ishlamadi. Oq choy ichyapsizmi? Bugun ruxsat. Mayli, salomat bo'ling. Rahmat. Tiqilib qoladi qattiq. O'tirib joyingda. Kelalang, beringlar. Qo'y. Deganni Otabek aka. Olyapsanmi rosti? Bitta o'zi. Birinchi tiling chiqar, tiling chiqar, tiling chiqar. Qovog'ingni soling. Qovog'ingni sol. Qo'rqit. Qo'ling ko'tar endi. Mana, mana. Mana. Bor, bor. Beligimda oyi. Beligimda. Ular 72dan so'radi, bermadik, 2 tonna olib keldik, Mahojatga bir tonnasini tushirdik. Bir tonna uyga yeyman, yeysan olib qolib, bir tonna Mahojatga tushirdik. Olib kelganmiz. Ha, endi maktabga bog'chadan ruxsat ekan. Chaqaloq qizdan chiqdi. Endi ayol sezaman. Yashin qolgan shekilli endi bansaga olib ketdi. Endi ketadi, oldini yotqizadi-ku. Yo'q, ketamiz, nima qilyapsan? Ne ota eshitdi endi? Keyin xullas kalom sozolmadi shuni. Endi shuncha vaqtimiz ketkazib berasiz pulni deb Tabriklar boygan. Yosh ketdi. Nima qilib joyimiz o'ting. Men joyimga o'taman hozir. Beramda o'zim. Mana piyolam. Choy ko'payib ketdi. Bekorga nima qilmagin. Tovuq olib beradigan. Dadasi olib Kattaga ko'chiryapti-da keyin. Yo'q, olaman. O'rtoqlarimga ham aytib, yo'q olaman degan ekan. To'qigan kuni ozgina qolganda bo'lmadi. Kelib o'lganini olgan. Kassetasi bor. Ko'rdik. Ko'rdik. Ha, ko'rdik. Sizdan ko'rgansiz? Xabar ko'rdim. Akmaljon o'zi bitta kasseta qilib qo'ygan o'sha. Shular yig'ilib, onangiz hayot chekib o'tirganlari bor. Oyimda birovga bersa birovga bermaydi, lekin biz olib keldikda kassetani ko'paytirdik. Ayamon choy pishirdi. Uxlamadimi? Yo'q, uxlamadi. Bolada o'ynayotgandim. O'tiradiganlar haligilar bo'lsa, jo'rashlar bo'lsa o'tiraveradi, mayli. Sizlar mashinalar bormi? Ha. Kim kim? Bitta sizga joy topamiz. Sizga joy topamiz. Chaplamda qo'lda qolishi kerak. Choy ichib bo'ladimi? Ichib bo'ldi. Botim xola. Ko'rsatmi? Nima deymiz endi? Shu xonadon hamisha to'y bo'lsin. Haqiqiy sog'-salomat bo'ling, bolalarning baxtiga. Bu yoshdan yana bir 2 yosh ko'ring shunaqa 2 barobar. Hech vaqt kamchilik ko'rmang. Niyatiga yetsin. Tur. Hoppa, o'tir. Bo'ladimi? Yo'q, bormi? Treningni oldingizmi aytmoqchi. Ko'rinyaptimi? Ha? Ko'rinyaptimi? Assalomu alaykum. Yo'lda yana odam bor ekan. Qorong'ida olmaydi nima qilasan? Qo'y olma qorong'ida. Ketdi bo'ldi. Keyin u yoqqa qarab turibdi. Ter. Ana. Bir. Tez. Keng. Yulduzor. Ko'proq. Voy, bu yana ish qilganmi? Dilini olma. Nuqib butunga ko'tarib yuribdi u. Gazam yetti yarim. Voy, o'zi shunday diqqat qilyapti. Bemalol o'tiradi. O'g'il bolada kelgusi. Nimaga berimdagi lampochka solib qo'ysin? Keyin Qo'lingni olib. Otabek Guli bilan bitta tushib. Otabek bizda mahmud ketib qoldi. Ha, bizda Mirkamron. Otabek. Undan keyinmi? O'tir. O'tir oladi. O'tir. Tug'ilgan kunlaringizni tabriklaymiz. Ulug'bek deva. Ayaslar to'g'riyapti. Qani ko'rishga. Men mas bir komillikdan. Pastga bor. Endi qizlar o'ynagan. Bo'ldi. Tepaga chiqarkan, tepaga chiqarkan. Men ko'tarib. Ya qamsivan, shamsivan. Tepa tikka turgan. Ana, irodda oldi. Tepaga chiqib, birini pasaytir. Pastga bor. Tepani zo'r o'tdi. Tabriklayman. Gapiraman. Muchal to'ylaring bilan tabriklayman. Rahmat. Tabriklayman. O'zingni ham. Sevgilimsan, go'zalimsan. Kimsan aka? Sensan. Sekin. Rahmat.